Azizlar, siz blogerlik orqali 500 dollardan 2000 dollargacha daromad qilish niyatingiz bormi? Yoki yangi blogerlar, o'z kanalingizni bizning kanalimiz orqali reklama qildirmoqchimisiz? Karantin vaqtida mashinangiz, uchastkangiz, notarial joylar va savdo rastalaringizni internet orqali tez va qulay sotmoqchi bo'lsangiz, bunda biz sizga shartnoma asosida yordam beramiz. Buning uchun siz ekraningizdagi raqamlarga murojaat qilishingizning o'zi kifoya. Savdosi kanali. Biz siz uchun xizmatdamiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, barcha-barchalaringizga a'lo kayfiyat. Bugun sizlarning e'tiboringizga ushbu videorolikda Nexia 2, Lacetti, Cobalt, Spark, Damas, Matiz bor, xudo xohlasa Volga avtomashinasi bor Persepa bilan birgalikda. Mana shunday avtomashinalarni e'tiboringizga havola etamiz. Imkon boricha siz so'ragan avtomashinalarni havola etishga harakat qildik. Do'stlar, demak, mana shu videoroligimizda yo'q bo'lgan avtomashinalarni, siz izlagan avtomashinalar bo'lmasa, sizlarga bir yangi kanalni tavsiya etaman. O'zimiz obunachimiz Sirojiddin ukamiz kanal ochgan, Avto yangiliklar deb nomlangan. Avto yangiliklar kanaliga avtomashinalarni narxlar bilan tanishtiradigan videorolik bo'lgan. Bizi videorolikimizda bo'lmagan avtomashinalarni Avto yangiliklar kanalida ko'rishingiz mumkin. Yangi bo'lishiga qaramasdan juda ham chiroyli, kamchiliklarsiz videorolik tayyorlashga harakat qilmoqda. Avto yangiliklar kanalini silkasi kommentariyada birinchi bo'lib chiqadigan qilib qo'yaman. O'tib kanalga o'tib obuna bo'lib, eng ko'p kommentariy yozganlarga 500 rubl sovg'asi ham bor va Vodiy savdosi kanalidan salom deb qo'yishingizni iltimos qilgan bo'laman. Demak, barcha-barchangizga a'lo kayfiyat. Avto yangiliklar kanaliga ham o'tib obuna bo'ling. Video yoqsa albatta bitta-bittadan like'ni bosing. Rolikni boshladik. Qadrdonlar, ushbu video roligimizni ham Nexia avtomashinalari bilan boshlashga qaror qildik. Demak, 2008-yilda ishlab chiqarilgan 665 000 km yurgan. 100 sali temir metani bor. 4 ta balonni holati yaxshi, son stramblyor, rul gidravlika, chig'ol poliklari bor. Litsenziyali olingan avtomashina narxini 4000 dollardan o'tib berishar ekanlar. Ta'kidlab o'taman, 2008 665 000 100 sali temir metan, chig'ol polik, 4 ta balon holati yaxshi, son stramblyor, rul gidravlika 4000 dollar kami bor, faqat naqdga sotilar ekan. Qo'shimcha ma'lumotni 90lik kodi bilan 770 55 52 raqamidan oling. Mazkur avtomashina Andijon viloyati avtomashinasi. Yana bitta Nexia 2 avtomashinamiz. Ushbu videorolikimizni yoki 2ta yoki 3ta avtomashinani ikkinchi marotaba e'tiboringizga havola etamiz. Sababiki, iltimoslaridan hali sotilgani yo'q, iltimos yana bir bora qo'yib bering degan taklif tushganligi uchun iltimosnomalar, murojaatnomalar bo'lganligi sababli ikkinchi marotaba e'tiboringizga havola etamiz. To'g'ri tushunasizlar. Sotilmaganligi sababli ikkinchi marotaba havola etiladi. 2ta yoki 3ta mashina. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, 232 000 km yurgan. Demak, motori qilingan ekan, yangi qilingan ekan, 20% kraskasi bor deyishyapti. 100 tali temir metani bor ekan. Son stramblyorda, keyin rul gidravlika, bez konditsioner ekan. Mashinani narxini 5000 dollardan o'tib berishar ekanlar. Ta'kidlab o'taman, 2009-232 000 motor qilingan, 20% kraska, 100 tali temir metan, 5000 dollar kami bor. Qo'shimcha ma'lumotni 93 kodi bilan 912-79-06 raqamidan oling. Mazkur avtomashina Namangan viloyat avtomashinasi. Ana endi oq rangdagi Nexia so'ragan yurtdoshlar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan mazkur avtomashinamizning kraskasi toza, 387 000 km yurgan ekan, son stramblyor ekan bu ham. Mana ko'rib turibsiz, lyuks konditsioner, son stramblyor, rul gidravlika, akkumulyatori yangi, yaxshi, motor rasxoti yo'q, a'lo darajada. Mashinani variantga ham berishar ekanlar. Chig'ol poliklar, 4 ta balonda holati, 100 sali temir metani. 1.5-2000 dollar puli borga variantga berilar ekan. Umumiy summa 5400 dollar ekan. Ta'kidlab o'tay, 2009 387000 kraska toza, son stramblyor, lyuks konditsioner, motor moy yemaydi, chig'olni ko'rmadim, poligi bor ekan. Balonlar holati yaxshi, 100 tali temir metan, 5400 dollar umumiy summa, 1.5-2000 dollar puli borga variantga berilar ekan. Qo'shimcha ma'lumotni egasini o'zidan bilib olaverasiz. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 750 54 55 raqamiga murojaat qiling.
Geldiğin ilk sitkimizin yeli ham 2009, 167 bin kilometre yürgen eken, iki de joyda petnosu bor eken, bir altı motor, 100 tali temir metanı, rul gidravliki, 5 kondisyoner, holatlari alo darajada. Demek, 4 tabaloni yangi, dokumentli uzlan nomlarda eken, maşinanın narxini 5,5 ming dollardan o'tib berishar ekanlar. Ta'kidlab o'taman 2009 167 ming ikkita joyda petnol bor, 1.6 motor, metan, 100 tali temir metan, balonlar yaxshi, 5,5 ming dollar kami bor. Qo'shimcha ma'lumotni 90lik kodi bilan 599-07-01 raqamidan oling. Avtomashina Namangan viloyati avtomashinasi. Ana endi Nexia 3 so'ragan hamyurtlarimiz uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 58 ming kilometr yurgan, o'ng tomonda chap eshi, o'ng tomonda orqa eshigida petnosi bor, benzinda ekan. Demak, chexolini ko'rmadim mashinani, u tablon ustiga unaqalar qo'yishibdi. Yaxshi, xullas. Demak, benzin dozida deyapmiz, mashinaning narxini 5800 dollar oldindan pul berib olib ketaverar ekansiz, qolgani 24 million so'm qolar ekan, 6 oy yoki 1 yil muddatga. Ta'kidlab o'tay, 2018 58 ming benzinda o'zi orqa o'ng tomondagi eshikda petnol bor, qolgan joylar toza bir qarich joyda ekan. 5800 dollar berib olib ketaverar ekansiz, qolgani 24 million so'm, yog'ni kelishaverasiz. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 442-06-88 raqamiga murojaat qiling. Avtomashina Andijon viloyati avtomashinasi. Cobalt so'ragan do'stlar uchun nihoyat Cobalt avtomashinalar narxlari bilan ham tanishtirishdan boshladik. 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 670 ming kilometr yurgani, voy bu 670 ming. Ha, 670 ming xullas, kraskasi toza ekan. 90 tali temir metani bor ekan, 4 ta balonda holat yaxshi ekan, chexol bo'liklari bor. Avtomashinaning narxini 6600 dollardan o'tib berishar ekanlar. Qaytarib qo'ymapti-da, har qalay ba'zilar qaytarib qo'yishadi. 2013 670 ming kraska toza, 90 tali temir metan, chexol bo'lik 6600 dollar kami bor. 4 ta baloni yangi. Qo'shimcha ma'lumotni 93 kodi bilan 692-22-23 raqamida oling. Mazkur avtomashina ham Andijon viloyati avtomashinasi ekan. Cobalt so'ragan hamyurtlarimiz uchun mana sizlarning iltimoslaringizga binoan 2014-yilda ishlab chiqarilgan 2-pozitsiya 167 ming kilometr yurgani, 90 tali temir metani bor, 15% kraskasi bor ekan, chexol poliklari bor deyapti, 4 ta balonda holati yangi. Motor va hadoylari alo darajada deyapti. Mashinaning narxini 7000 dollardan oz-moz o'tib berishar ekanlar. Hozir bu aka telefon raqamlarida bitta raqamda kam yozib qo'yibdi, bitta raqam to'g'ri kelmayapti. Shuning uchun men o'zimning nomerimga telefon qilinglar, bu akani telefon qilsam, men sizlarga nomerini topib berishga harakat qilaman. Ta'kidlab o'taman, 2014 2-pozitsiya 168 ming kilometr yurgan, 90 tali temir metan, 4 ta balon yangi, 15% kraska, motor moy yemaydi, 7000 dollar ozmos kami bor. Men o'zim nomerimni beryapman, 97 kodi bilan 796-56-77 ga Telegram orqali yozsalaring, xudo xolisa egasini o'zi menga yozgan vaqtda sizlarga topib berishga harakat qilaman. Yana bitta Cobalt stanoy rangdagi 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 2-pozitsiya, probeg yurgani 3000 kilometr yurgan, halol pok o'ziniki deyapti. Mashinani mana ko'rib turgan bo'lishingiz kerak, chexol poliklari bor ekan, holatlari a'lo darajada ekan. Kraskasi toza, 7200 dollardan o'tib berishar ekanlar, 4 ta balonda holati yaxshi ekan. Ta'kidlab o'taman, 2013 2-pozitsiya, mexanika 203 000 kilometr, 90 tali temir metan, kraska toza, holati a'lo darajada, 4 ta balon yangi, chexol polik 7200 dollar kami bor. Qo'shimcha ma'lumotni 91 kodi bilan 206-00-76 raqamidan olishingiz mumkin bo'ladi. Avtomashina Farg'ona viloyati Oltiariq tumanining avtomashinasi ekan. Mokri asfalt rangidagi Cobalt avtomashinamizni ma'lumotlarini ham tanishtirib o'tamiz sizlarga. 2014-yilda ishlab chiqarilgan, ushbu avtomashinamizning ham pozitsiyasi 2-pozitsiya ekan. Xo'p, yurgani 137 ming kilometr yurgan, kraskasi toza ekan. 2-pozitsiya bo'ladigan bo'lsa, 90 tali temir metani bor. Holatlar yaxshi, 4 ta baloni yangi, saka diski yumshoq balonlar qo'yilgan ekan, farani ko'rib tursizlar, almashgan. Xo'p, navrotlari bor ekan. Demak, mashinaning narxini 7600 dollar bo'lishi deyapti ekan.
Yana bilmadım, ozmoz o'tib beradimi yo'qmi. Faqat naqdga sotilar ekan xullas. Ta'kidlab o'taman, 2014 ikkinchi pozitsiya, mokra asfalt rang, chiqol polik, motor moy yemaydi. Ochilmagan 137 000 km yurgan, 90 toalet temir metan, $7,600 kami bor, faqat naqdga. Qo'shimcha ma'lumotni 93 kodi bilan 912-01-02 raqamidan oling. Avtomashina Namangan viloyati avtomashinasi. Yana bitti 2014-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Cobalt avtomashinamizning pozitsiyasi 1-pozitsiya 155 000 km yurgan deyishyapti. Holatlari a'lo darajada, kraskasi toza, bitta joyda ozgincha petnosi bor ekan. Demak, 4-ta valoni yangi, 90 toalet temir metan, 4-chi pokoleniya. Mashinaning narxini $5,600 o'tib berishar ekanlar. Arzonroq berishar ekan. Mashinani chexol poligi bormi yo'qmi aytib o'tmadimi? Chexoli bor ekan, poliglari bor ekan. Ta'kidlab o'tay, 2014 155 000 km yurgan, kraska toza, ozgincha joyda petnosi bor. Kichkina joyda deyshapti xullas. 90 toalet temir metan, 4-chi pokoleniya, 4-ta valon yangi, $7,600 kami bor. Konditsioneri bo'ladi albatta. Demak, avtomashinaning narxini $7,600 o'tib beradigan bo'lsa, qo'shimcha ma'lumotni 97 kodi bilan 214-10-65 raqamidan oling. Avtomashina Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahrining avtomashinasi. Navrot qilingan Cobalt so'ragan hamyurtlarimiz juda ham ko'p. Menga yozib qo'ying, agar chiqib qoladigan bo'lsa deganlar juda ham ko'p edi, lekin to'g'risi kontaktini topa olmadim. Ko'rib mana xarid qilib olishingiz mumkin, agar ma'qul kelsa. Demak, mazkur avtomashinamizning yili 2018-yilda ishlab chiqarilgan mokri asfalt, 3-chi pozitsiya, 76 000 km yurgan, 90 toalet temir metani bor ekan, polni navorot qilingan ekan, oldi orqa kameralar bor ekan, chexol poliglari, kraskasi toza, 3-chi pozitsiya dedik. Xo'p, 4-ta balon, mana sakka diski, balonlar holati zo'r. Xo'p, mashinaning narxini $9,500 ozmoz o'tib berishar ekanlar, ozmoz, ko'p emas, ozmoz o'tib berishar ekan. Keyin $6,000 puli borga 2 oy, nari borsa 3 oygacha variant qilib berishliklar mumkin ekan qolganini. Qo'shimcha ma'lumotni 94 kodi bilan 449-97-01 raqamidan oling. Lasetti so'ragan hamyurtlar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan, 343 000 km yurgan, 15% kraskasi bor, oq rangdagi. Demak, 150 temir metani bor ekan, chexol poliglari bor ekan, buni pozitsiyasini bila olmadim. Chunki yozishmabdi ham. Hozir bilib berishga harakat qilaman. Bu 1-pozitsiya ekan do'stlar. Xo'p, demak, mashinani narxini aytishyap, motor qilingan ekan. Mashinaning narxini $7,000 o'tib berishar ekanlar. Ta'kidlab o'taman, 2009 343 000 km yurgan, 15% kraska, chexol polik, 150 temir metan va $7,000 kami bor. Qo'shimcha ma'lumotni 93 kodi bilan 411-72-52 raqamidan oling. Avtomashina Andijon viloyati avtomashinasi. Spark so'ragan hamyurtlarimiz uchun mana sizlarning iltimoslaringizga binoan 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 92 000 km yurgan. Birinchi paysi 1-2 qilingan ekan, bez konditsioner, mexanika. Xo'p, benzin dozi ekan, holatlari a'lo darajada, kraskasi toza deyishyapti. Zapaska balon tushmagan ekan. Xo'p, bez konditsioner bo'lsa, bu avtomashinaning 4-ta baloni o'ziniki, zavodskoy, yumshoq balonlar qo'yilmagan. Mashinaning narxini $5,400 o'tib berishar ekanlar. Ta'kidlab o'taman, 2015-1-2 qilingan mexanika, 92 000 km yurgan benzin dozi, kraska toza, zapaska balon tushmagan. Xo'p, $5,400 kami bor. Qo'shimcha ma'lumotni 93 kodi bilan 535-86-68 raqamidan oling. Avtomashina Toshkent viloyati, Toshkent shahrining avtomashinasi. Ana endi sanlov rangdagi Spark avtomashinamizni ma'lumotlarini tanishtirib o'taman. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, 3-chi pozitsiya qilingan ekan. 1-chi pozitsiya, 3-chi pozitsiya qilingan ekan. Navrotlari bor ekan xullas mana. Xo'p, demak, 2012 94 500 km yurgan ekan, 65 tali temir metani, navrotlari bor, 4-chi pokoleniya metani bor ekan. 4-ta baloni yangi ekan, kapot yonida ozgincha petno bor ekan. Shunaqa ma'lumotlarni berishyapti. 4-ta balon yangi, yumshoq balonlar ekan. Mashinaning narxini $5,300 o'tib berishar ekanlar. Faqat naqdga sotilar ekan. Ta'kidlab o'taman, 2012 1-3 qilingan, 65 tali temir metan, 94 000 km yurgan, navrotlari bor, 4-ta balon yangi deyishyapti.
kapot yonida ozgincha pettosi bor. Xo'p, 5300 dollar kami bor. Faqat naqdga qo'shimcha ma'lumotni 99 kodi bilan 049 0017 raqamidan oling. Avtomashina Andijon viloyati avtomashinasi. Damas so'ragan hamyurtlarimiz uchun 2011-yilda ishlab chiqarilgan mazkur avtomashinamizning yurgani 360 000 km yurgan, kraskalari bor, suyugi butun deyishyapti. 65 tali temir metani bor ekan. 13 yumshoq balonlar qo'yilgan ekan, holati balonlarda holati yaxshi ekan. Mosida ovoz yo'q. Avtomashina narxini 4700 dollardan o'tib berishar ekanlar. Motor moyi emas ekan. Ta'kidlab o'taman, 2011 360 000 km yurgan, kraskasi bor, suyagi butun. 65 tali temir metan balon, mosda ovoz yo'q, variantga berilmas ekan, naqdga sotilar ekan, 4700 dollardan o'tib berishar ekanlar. Murojaat uchun telefon 91 kod bilan 645 45 raqamiga telefon qiling. Avtomashina Andijon viloyati avtomashinasi. Yana bitta Damas avtomashinamiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan, 320 000 km yurgan, 10% kraskasi bor. Xo'p, maloshni ekan bu. Demak, mosda ovoz yo'q, motor zo'r deyishyapti, 4 baloni yangi. Nima? Balon yurgandan keyin, qo'yilgandan keyin 100 km yurgan ekan xolos. Yangi ekan 4 baloni. Xo'p, demak, chexolda poylikni ko'rmadim mashinada. Mashinaning narxini 5,5 ming dollardan o'tib berishar ekanlar. 2012 320 ming 10% kraska bor. Demak, mosda ovoz yo'q, motor moy yemaydi, 4 baloni yap yangi. Narxi 5,5 ming dollar kami bor. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 495 17 00 raqamiga murojaat qiling. Bu ham Andijon viloyati avtomashinasi. Yangi Damas so'ragan hamyurtlarimiz uchun mana sizlarga va nihoyat yangi Damas avtomashinani narxi bilan ham tanishtirib o'tamiz. 2020-yilda 3-mart sanada chiqqan ekan, salondan uygacha kelingan ekan. Nomer olingan ekan. Xo'p, endi yangi Damasi narxini 7800 dollardan o'tib beramiz deyishyapti ekan. Ta'kidlab o'taman, 2020-yil 3-mart sanasida salondan uygacha kelgan ekan, chiqqan ekan xullas. Nomer olingan, mashinani narxini 7800 dollardan o'tib berishar ekanlar. Benzin bo'lsa, yangi qanday mashina bo'lsa, xuddi bu ham o'shanday. 7800 dollar kami bor. Qo'shimcha ma'lumotni 99 kodi bilan 979 3507 raqamidan oling. Avtomashina Andijon viloyati Baliqchi tumanining avtomashinasi. Do'stlar, Damas avtomashinani sal kamroq yurgandan ham ko'rsating degan yurtdoshlarimiz uchun mana sizlarga 2009-yilda ishlab chiqarilgan 60 000 km yurgan kraskasi top-toza. Mosda ovozi yo'q. Zo'r, benzin dozda ekan. Xo'p, holatlar 4 balonda holati yaxshi. Demak, chexolda ko'rmadim mashinada. Poliga bor ekan. Motor moy yemaydi, mosda ovozi yo'q, holatlar a'lo darajada. Benzin dozda dedik. Halol pok qaytarilmagan deyshat. 60 000 km yurgan ekan xolos. 2009 60 000 kraska toza, benzin dozi, mosda ovozi yo'q, motor moy yemaydi, ochilmagan 60 000 xolos deyapmiz. Xo'p, benzin dozi bo'lsa, mashinaning narxini 5,5 ming dollardan o'tib berishar ekanlar. Qo'shimcha ma'lumotni olishingiz mumkin bo'ladi 91 kodi bilan 349 42 54 raqamidan. Ta'kidlab o'taman, 91 kodi bilan 349 42 54 raqamdan oling. Avtomashina Namangan viloyati Chust tumanining avtomashinasi. Matiz so'ragan hamyurtlarimiz uchun Best Matiz avtomashinani narxi bilan ham tanishtirib o'tamiz ma'lumotlar bilan. 2010-yilda ishlab chiqarilgan, 307 000 km yurgan ekan, oldi kapot va kreloda petnolisi bor ekan. Qolgan joylari toza deyishyapti, suyaklar butun. Xo'p, 65 tali temir metani, chexol poliklari, 4 ta balonda holati yaxshi, motor moy yemaydi, rul gidravlika bo'ladi. Xo'p, mashinani narxini 3400 dollardan o'tib berishar ekanlar. Ta'kidlab o'taman, 2010 salnoy rang, kapot va kreloda petno bor, qolgan joylar toza, 65 tali temir metan, 307 000 km yurgan, 3400 dollar kami bor. Qo'shimcha ma'lumotni 90 kodi bilan 574 67 00 raqamidan oling. 90 kodi bilan 574 67 00. Avtomashina Nukusni avtomashinasi ekan. Matiz avtomashinani yili yangiroqdan bo'lsa, iloji bo'lsa, kamroq yurganidan bo'lsa topib bering degan yurtdoshlarimiz yo'q emas, bor. Mazkur avtomashina 2017 ekan. O'zi aslida mening bilishim bo'yicha Matiz avtomashinalari 2016'dan to'xtagan, keyin 2016'ga 17 bo'lsa kerak, bilmadim. Xo'p, 2017-yilda ishlab chiqarilgan, agar adashgan bo'lsam uzr so'rayman. 2017 85 000 km yurgan, birinchi pozitsiya prosoy ekan.
Demak, 4 ta balonda holati a'lo darajada, holatlari yaxshi, konditsioner bor. Chap oldidagi kreloda krelo yangi qo'yilgan ekan. Petnosi bor ekan ozgincha. Xo'p, mashinaning narxini 4200 dollardan o'tib berishar ekanlar. 2017 85000 65 tali temir metan, holatlari yaxshi, konditsioner bor. Chap tomondagi krelo yangi qo'yilgan, petnosi bor ekan. 4200 dollar kami bor. Qo'shimcha ma'lumotni 97 kodi bilan 582 82 17 raqamidan oling. Avtomashina Andijon viloyati avtomashinasi. Tiko so'ragan hamyurtlarimiz bo'lar edi. Mana sizlarga va nihoyat Tiko avtomashinasini topdik. 2001-yilda ishlab chiqarilgan 3 detalda petnosi bor deyishyapti. Balonlarda holat yaxshi, hadoylari zo'r, motor moy yemaydi. Nima chexolpoliklari bor, benzin dozida avtomashina. Xo'p, mashinaning narxini 2200 dollardan o'tib berishar ekanlar. Ta'kidlab o'taman, 2001 3 detalda petno, qolgan joylari yaxshi. Xo'p, motor moy yemaydi, balonlar holati o'rtacha, chexolpolik bor. Benzin dozida 2200 dollar kami bor. Qo'shimcha ma'lumotni 90li kodi bilan 541 60 63 raqamidan oling. Bu avtomashina ham Andijon viloyati avtomashinasi. Volga so'ragan hamyurtlarimiz uchun obunachilarimizdan kelgan Volga avtomashinamiz 1981-yilda ishlab chiqarilgan ekan, avtomashinani Persepa bilan sotilar ekan. Demak, Persepa'ni ham dokumenti bor deyishyapti. Xo'p, holatlari a'lo darajada, motor moy yemaydi, 4 ta balonda holat yaxshi, eshik legrovkalari yaxshi, chexolpoliklari bor deyishyapti. Demak, 100 sali temir metani bor ekan, mashinada chiqim yo'q, olib turib minorad deyishyapti. Xo'p, mashinaning narxini 25 million so'mdan o'tib berishar ekanlar. E'tiboringizlar uchun aytib qo'yamanki, o'zimga joizni bildim, hozir bu mashinaning sezoni. Sababiki, somon sezon boshlandi, qishloq xo'jaliklarida somon sezon yoki bo'lmasa mol bozorlar ham ochilibdi. O'zbekistonimiz bo'yicha bunda yaxshi pul topsa bo'ladi hozirgi holatda. Xullas 25 million so'm kami bor. Qo'shimcha ma'lumotni 97 kodi bilan 838 01 50 raqamidan oling. Avtomashina Andijon viloyati avtomashinasi. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarning e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan avtomashinalarning soni aynan mana shulardan iborat edi. Video rolik mobaynida o'zim bilgan yoki bilmagan holatda qilgan xatoliklarim uchun dudub qolgan joylarim bor. Ana shu holatlar uchun ham uzr so'rayman. Hammamizda ham kamchilik bo'ladi. Umid qilamanki, mana shu holatlarni to'g'ri tushungan holatda video roligimizga bitta-bittadan like'ni bosib, bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalni tanishlarga Telegram, Imo, WhatsApp, Viber orqali podelitsa qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Demak, keyingi video rolikda sizga qanday avtomashinani e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lishingizni ko'rishni istasangiz, kommentariyada yozib qoldirsangiz, o'sha avtomashinani e'tiboringizga havola etishga harakat qilamiz. Keyingi video roliklarimizda g'oyibona didor ko'rishgunga qadar omon bo'ling, qadrdorlar.